mumkin. Hozir kollagen tayyor bo'lguncha mana buni sizlarga aytmasam bo'lmaydi. Mana hozir sizlarga ko'rsataman buni уже qancha ichganimni. Mana man buni boshlaganimga, adashmasam, уже bir hafta bo'ldi. IQni oshirib beradi deyishganda, to'g'risi, man uncha ahamiyat bermaganman. Endi bilasizlar, baribir reklama qilishyapti, unaqa zo'r bo'lmasa kerak, mayli, ichib ko'raychi qani deb bitta ichganimda уже результат ini sezdim. Qoldirmasdan ichyapman. Haqiqatdan shunaqa ideyalar kelyapti. Hozir ham mana, misol uchun, съёмка ga ketyapmanda и kechasi ham kelaveradi. Turaman, yozib qo'yaman, nimadir keladi, заметка mga yozib qo'yaman. Haqiqatdan zo'r narsa ekan miya uchun. И ani dangasaga o'xshab osilib, charchab yurasizlar-yu, o'sha narsalar ketib qoladi, aktiv bo'lib qolasizlar qanaqadir. Yosh bolalarga ham beringlar обязательно, ayniqsa aqlan orqada qolayotgan farzandinglar bo'lsa, tengdoshlariga yetib ololmayotgan bo'lsa, beringlar обязательно. Вообще zo'r narsa. И kollagen ham haqiqatdan zo'r.